Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval birader, internette bir video tarqaldı. Bir Müslüman yigit, bir Buddhistin yüzüden barı bir müş çürüptü. Şunda indi, hamma yoqda gap tarqaldı ki, Müslüman adam hiç kaçan hayvanla ham yüzü görüşü mümkün emas. Endi bunu Buddhistlerden uch olaman deb nega noshariy ish qiladi deb hamma hatto ba'zi ahli ilmman deganlar ham shunga e'tiroz bildirishyapti, noto'g'ri qildi deb. Hattoki kimsa Ramazon Qodirov ham chiqib shunga men ta'zirini berishim kerak deb yuribdi-kan, ya'ni shu musulmon yigitga deyaptilar. Xo'p, men bu narsadan xabarim yo'q, shu darajada bu qahramonlik ko'rsatilinib endi bu bechora yigitga shunday bir Ramazon Qodirov chora ko'rmoqchi bo'lib qolganligiga islomni himoya qilib o'zicha shuncha gap so'zlar bo'layapti ekan, bilmadim bu narsalar qay darajada rost, qay darajalarda yolg'on. Mayli, savolga javob beramiz. Yuz ko'rish haqiqatda qaytarilgan, bunda shubha yo'q. Yuz ko'rish qaytarilgan. Lekin bir narsani tushunalik biz. Shariatda qaytariqlar taqsimlarga bo'linadi. Bu masalan shirk, bu eng katta qaytariq. Kufr eng katta qaytariq. Endi kimdan so'ng kichkina shirk, kichkina kufrlar, ular ham qaytariq, lekin kichikroq yuqoridagidan. So'ngra kabira gunohlar, ular ham qaytariq. Ha, so'ngra oddiy gunohlar, ular ham qaytariq. So'ngra kichkina gunohlar, ular ham qaytariq. So'ngra makruhlar, ular ham qaytariq. Makruhlarda ham hattoki keyin makruh tahrimiy, makruh tanzihiyga bo'lib ketaveradilar. Makruh tahrimiy qaytariq yomonroq, makruh tanzihiy undan kichikroq qaytariq. So'ngra xilofil avlo degan narsa bor, ya'ni qilmagan yaxshi. Shariat shuni qaytargan, lekin uni qaytargandan maqsad o'lib ketasan shuni qilsang degan emas, qilmaganing yaxshi shu ishni degan qaytariqlar bor, xilofil avlo deyiladi. Shuncha narsa bor bu yerda. Endi siz buddist shirkini taroziga qo'ying, qanaqa qaytariq u? Alloh kechirmaydigan qaytariq. Ha, bir musulmon odam bittani yuzga bir musht tushirib ursa, bu qanaqa qaytariq endi? Xo'p, gunoh. Sag'irami, kabirami, gunoh. Lekin yuqoridagidan kichkinami? Yuqoridagi buddistikidan kichkinami? Xo'p, endi qarang. Va bu ishni endi hattoki payg'ambarlar ham qilgan bo'lsa-chi? Bunga nima deysiz endi? Ya'ni shu musht tushirishdan qaytarilgan, lekin shu mushtni payg'ambarlar ham tushirgan bo'lsa-chi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar mana. Uzr, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedim, oyatda keldi birinchidan. Musa alayhissalom mana Alloh taolo hikoya qiladi kishi haqida. Alamma balog'a shuddahu wastawatayna hukman va ilma. Musa alayhissalom balog'at ketib qaddaroslagach, u kishiga hikm va ilm berdik degan. Hukm va ilm berdik. Shu qissada keldi, Musa alayhissalom shaharga kirib kelsa, ikkita odam yoqalashib yotibdi. Bir Musa alayhissalom o'zini urug'idan, Bani Isroildan, biri esa Firavun tomonidan, Firavun urug'aymog'idan. Haligi Musa alayhissalom urug'idan bo'lgan kishi yordam so'radi. Fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduvihi. Haligi Firavun tomonidan bo'lgan odamga qarshi yordam bergan, ey Musa dedi. Bani Isroillik bir odam. Musa alayhissalom bordilar-da, favakazahu Musa faqada alay. Bir musht tushirib o'ldirib qo'ydilar haligini. Firavun tomonidan bo'lgan odamni. Bir musht tushirib o'ldirdi. Shunchaki musht o'ldirdi. Va kaza degan shu bir musht tushirdi, o'ldirdi. Faqada alay deyapti mana. Ana unda ham Firavun mana boshladi. Top uni musht tushirib o'ldirgan zo'ravonni. Tezda ushlanglar uni. Jazosini beraylik. Lekin bu yerda o'zi bo'layotgan ishdan xabari yo'q u o'zicha. Ana hozirgi Firavun ham mana Ramazon Qodirov kechagina nima deb yuruvdinglar shuni? Yordam berarmi shu Birmaga? Hattoki Rossiya qarshi chiqsa u Rossiyaga ham qarshi chiqarmish u. Na'uz billah, bu bunaqangi xotin chalish piravunlardan. Hech qachon ishonmanglar shuning uchun bularni gaplariga.
Ular islom dushmani ular. Bekorga qo'yib qo'yishgani yo'q ular davlat podshosi qilib. U yordam berarmishmi musulmonlarga? Yoki musulmonlarda adashish, adashmasligini aniqlash unga qoptimi? Biz Mutaffifin surasining tafsirida bayon qildik, Alloh nima dedi? Va ma ursilu alayhim hafizin. Nima ular musulmonlarni adashib ketishlikdan saqlovchi qilib jo'natilibdimi ular? Ularga risolat kelibdimi? Ularda din bormikanki, kim adashib ketyapti, kim to'g'ri yo'lda yuryapti, kim xato qilyapti, kim harom qilyapti, ular o'zlaricha uni hukm qilsalar, ular muftimidi ular? Ularga qoptimi deydi Alloh aytadi mana. Hukm qilish, musulmonlarni saqlab yurish. Xo'p, endi yana buni ustiga hadisda keladi. Muso alayhissalomni oldiga malakul maut boradi, o'lim farishtasi. Albatta, ya'ni rivoyatda zohirda bu inson suratda. O'lim farishtasi kirib kelgandan so'ng seni joningni olgani keldim deydi. Muso alayhissalom bir mushuk tushiradi, haligi farishtani ko'zi chiqadi. Hadisda kelgan bu. Shunda farishta Allohni ol, uy qaring, shu joyda qaring. Ko'z chiqdi, qayerga urdi degani bu. Albatta yuzidan bir mushuk soldi mana. Shunda farishta Alloh taolaga qaytib bor aytadi, "Ey Robbim, qanaqa odamni oldiga jo'natding meni, men bir mushuk ko'zim chiqardi" deydi. Alloh aytadiki, "Bor yana qaytgin. Ayt, agar yashashni istasa bir ho'kizni ustiga qo'lini qo'ysin. Shu qo'li qismlaganda qancha tuk chiqsa shuncha har biriga tukni bir yildan umr beraman" deydi. Keyinchi desa keyin albatta o'lim. Borib aytgan paytda Musa alayhissalomga Musa alayhissalom aytadilar, keyin nima bo'lar ekan? Albatta o'lar ekansiz degan. Endi hozir o'laveray deydi. Nima farqi bor? 1000 yil yashab o'ldimmi, hozir o'ldimmi? Qisqasi mana bir mushuk parishtadan ko'zini chiqardi. Endi shu bilan Musa alayhissalom ushlab uni. U nega u ko'zni urib chiqaradi yana farishtani? Ko'zni urib chiqaradi. Na'uzu billah minal xazlan. Buxorlikni qarang endi. Bir butparasti bir mushuk tushirgan ekan, u bechora hali ko'zi ham chiqqan yo'q. Hali o'lgani ham yo'q. Bir butparastik bir mushuk tushirganiga, o'zlaricha bular islom haligi adolatlik din ekanligini ko'rsatkilari kelib qopti. Qanisan sen mana oyat hadislarda oldida endi. Musa payg'ambar Azroilni ko'zini urib chiqaryapti. Yoki bir mushchur bittasini o'ldiryapti. Senga o'xshagan Firavn Musa alayhissalomga ruka chiqqan ana shu ishini. Shu ishingni qilib qochib yuborganding deb Musa alayhissalomga ruka chiqqan Firavnning oldiga kelganda. Musa alayhissalom aytgan, "Ha, qilgan bo'lsam johilligimdan qilibman" degan. Nima men xato qilmaymanmi ya'ni? O'zing kim eding o'zing sen? Zulm qilib odamlarga shuncha odam o'ldirib yurgan, endi men bittasini bir mushtirib qo'yganmi so'ra qilasam? Sen kimsan sen o'zing Ramazon? Suriyaga askar jo'natib, o'zingga o'xshagan tog'utlarni shiyalarga qo'shilib musulmonlarni o'ldirib yurgan. Yoki butun musulmonlarni osmondan kelib bombardimon qilib ketayotib, qirg'in barot qilib ketayotgan Rossiyaga qo'l bergan, boshqa joyini ham berib yuborgan. Sen kimsan bugun kelib bir mushuk tushirganga endi musulmonni so'roq javob qiladigan. Dinini g'am uchun nima qilsam degan bir musulmonni so'roq javob qiladigan. Qanaqa odam bu? Na'uzu billah. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun oyatda aytib qo'yibdi mana. Yasalunaka 'ani shahril harom qitalin fi. Qul qitalun fihi kabir. Sizga harom oyda urush qilish haqida so'rashadi mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir guruh sahobalarni borib Makka mushriklarini ayg'oqchilik qilib poylab kelinglar. Qanday nima qilyapti ekan deb jo'natsalar, sahobalar yo'lga chiqishdi, shu orada harom oyi kirib qoldi. Urush harom qilish kerak bo'lgan oylar. Shu oylarda urush mumkin emas. Mushriklar ham unga ittifoq qilgan, musulmonlar ham shunday. Endi musulmonlar qiziqqonlik qilib mushriklarni ko'rdi, qo'lga tushdimi bu marazlar deb urushib o'ldirib qo'ydi. Ana endi shu Ramazon Qodirovga o'xshagan mushriklarga bo'lib berdi. Bularni qara,
harom oyi deydi, harom deydi, go'r deydi, yer deydi, o'zlar urushib yuribdi harom oyida mana. Ana senga bu musulmonlar. Ana shunday qilib fitna fasod hamma yoqqa sasitib yuraverdi. Shunda Alloh tushirdi oyatda, ana sendan sizdan so'rashadi mana. Shahrul haromda urush qilish haqida. Taolamiz harom. Biz ham aytdik, to'g'ri, yuzga urush harom. Ayting, xo'p. Qul qital fihi kabir. Xo'p, gunoh, katta gunoh harom oyda urush. Fasoddan asabi Alloh yo'lidan to'sishchi odamlar. Va kufrun bi kofir bo'lishchi, mushrik bo'lish. Va masjid haromdan odamlarni quvib chiqarishchi. Alloh huzurida bular kattaroq. Val fitnatu akbaru minal qatl deydi. Odamlarni shirkka boshlash dinidan chalg'itib, bu qatldan og'ir gunoh u. O'lgan o'ladi, lekin mushrik bo'lib o'lsa-chi? Jahannamga ketadi. Ya'ni Alloh qarang, kimni tarafini olyapti oyatda. Xo'p, gunoh qilibdi, xo'p musulmonlar, lekin sen qilayotgan ishing-chi o'zingni. U nima edi u? Gunoh emasmi u? Qiziq, hozirgi kunda ba'zi odamlarda din diyonatdan shunday uzoqlashilganligi sabab kofirni la'natib, boshqasi ko'zga ko'rinmaydi, bir musulmonni tirnog'ining orasidan chiqqan bir zarabcha ko'zga ko'rinadi. Sen kimsan o'zi? Kim tarafini olyapsan sen? Xususan hozirgi zamonda bir qil usti turgandek zamonimizda. Alloh taolo qarang, musulmonni aybini yopishga buyuryapti mana bu yerda. O'zi bugun kunda musulmonlar johilligidan har xil xatolar qilyapti, mujohidlarmi, ahli ilmlarmi? Yop shuni, sharmanda qilib ochib ketaverishdi o'rniga. Hozir o'zi yo'q shu qilayotgan odamlar shuni ham. Odam qolmaganmi senga orqasini ochishga? Qanaqa himoyagarchilik bular ey? Musulmonlar ichida bo'layotgan. Ha, islom adolatni ko'rsatish kerak. Qani ko'rsat, chiqib undan adolatliroq bo'lib sen o'zingni adolatligingni. Mazlum musulmonlarga yordam ber. Alloh mana qanday ko'rsatyapti adolatlikni? To'g'ri, gunoh xo'p, lekin shuni yop deyapti mana. O'ziga ayt borib internetdan chiqib uni nima qilishligini ko'ra. Ayta olmasang, ishini qiyomatga qo'y. Qolib ketmaydi. Bitta yuzdan urgan o'sha kofirni haqqi. Valan yaj'alallohu lil kafirin alal mu'minin sabila. Hech qachon Alloh bu kofirlarga musulmonlarni ustidan yo'l berib qo'ymaydi hech qachon. Na u musulmonni hey, shariatda qarang mana. La yuqtalul muslimu bi kafir deyilgan. Qanaqa adolat seni shariating? Mana bizni shariat qanaqa? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar mana, hech qachon musulmon insonni o'ldirilmaydi, qasos olamiz kofirdan uning uchun deb. Ya'ni bitta kofirni o'ldirib qo'yibdi bitta musulmon. Bob 100 ga bir mushtirgani mayli, o'ldirib qo'yibdi mana nohaqdan. Hech qachon endi shu kofirni o'ldirib qo'ysan, kelin musulmondan qasos olinmaydi. Nega? Chunki al-islamu ya'lu va la yu'la alay. Islom doim yuqori turish kerak, undan yuqori turilmaslik kerak hech qanday din. Ha, bu qayda topsang o'ldir degan uni. Shuning uchun bu narsalarda nihoyatda hukmlar yorqin. Ha, shu ba'zi ahli ilmman deganlar ham unday qilyapti. Ha, o'sha ahli ilmman deganlariz unda ahli ilmmas ular. Bilmaydi shariat nimaligini. Shariat desa shu tahorat namozidan boshqa narsani to'g'ri tushunmagan odamlar. Yoqmasa yoqmasin bu gapim. Lekin shariatni maqsadi bo'ladi. Maqosidi shariat deyiladi. O'sha narsani tushunmagan odam bu narsada gapirmasin. Shu tahorat namozini gapirsin. Allohu alam.